Koronavirus bilan yuzlanganimizga 2 yildan oshdi. Shu vaqt ichida shifokorlarimiz kasallikka qarshi kurashish, bemorlarni davolash bo'yicha tajriba to'play olishdi deyish mumkin. Ammo koronavirus har gal turini o'zgartirib, karantin qoidalariga rioya qilmagan, immuniteti past kishilarni o'z domiga tortmoqda. Tojda virusning yangi shtammi homilador ayollar va bolalar orasida ko'proq uchrayotgani aytilmoqda. Xo'sh, ular qanday davolanmoqda? Ayniqsa, virusga chalingan homilador ayollarning hayoti xavf ostida emasmi? Muxbirimiz Lobar Mirsoatova poytaxtimizdagi 3-chi tug'ruq kompleksida bo'ldi va jarayonlarni kuzatdi. Mutaxassislar ta'kidlashicha, COVID-19 virusiga chalinganlarning aksariyati yengil darajadagi bemorlarni tashkil qilmoqda. 90% virus yuqtirganlarning o'pkasida zararlanish kuzatilmayapti. Kasallik simptomlarsiz va yengil kechmoqda. Albatta, bu hol quvonarli, ammo virus yuqtirganlar soni ko'pchilikni tashkil qilayotgani birmuncha xavotirli. Chunki aholi orasida homilador ayollar, bolalar, immuniteti past keksalar bor. Jarayonlarni 3-chi tug'ruq kompleksining qabul bo'limidan boshlaymiz. 11 yanvar 2022 kundan boshlab Toshkent shahar 3-chi son tug'ruq majmuasi koronavirusga chalingan homiladorlar chaqaloqlarga xizmat ko'rsatish uchun tashkil qilindi. Har bitta kelgan ayolda puls oksimetr yordamida uni saturatsiyasi, pulsi, qon bosimi, temperaturasi o'lchab ko'riladi. 11 yanvardan bugungi kungacha 600 tadan ortiq homilador keldi. Kuniga 44 ta 45 ta ayol sog'ayib uyga chiqib ketishyapti. Homiladorligi 16 haftadan boshlab rentgen qilish mumkin. Bu bizga nimani beradi? Bu bizga o'sha zararlanish o'pkagacha o'tganmi yoki yo'qmi? Yoki nechi foizga zararlangan o'pkasi? Shunga qarab holati belgilanadi. Belgilangandan keyin yengil, o'rta, og'ir va o'ta og'ir darajasiga bo'linadi. Shu uchun bizga juda ham muhim hisoblanadi. Bu yerda homiladorlar 35 haftagacha bo'lgan homiladorlar qabul qilinadi va palatalarga, xonalarga ajratilib joylashtiriladi. Ko'kalik yetarli 150 ta o'ringa mo'ljallangan bo'lib tug'ruqxona hozirgi kunda 20 ta bo'sh o'rin bor. Bemorlar orasida virus bo'lsa nega bizga tomchi ukol, antibiotik yoki gormonlar qilishmayapti degan savollar uchramoqda. Buni mutaxassislar qanday izohlaydilar? Og'ir pnevmoniya bilan, og'ir nafas yetishmovchilik kasalligi bilan yoki bo'lmasa hamroh kasalliklar bilan og'ir holatda bemorlar davolangani yo'q. Bu kasallik juda yengil o'tib, hech qanaqa tomchi, hech qanaqa mushak ostiga dori-darmonlar qilmayapmiz. Olimlar tomonidan 10-chi qo'llanma ishlab chiqilgan, 10-chi qo'llanmaga binoan faqat tabletkalar beriladi. Ko'pchiligiga 2 kunda, 3 kunda uyiga javob beraman. Bizda mana bugungacha bo'lgan tug'ruqlarda hammasini tekshirganmiz. Chaqaloqlarda kasallik aniqlangani yo'q. Yunusobod tumanida istiqomat qiluvchi Hafisa Otaqulova mazkur muassasada qizalog'ini dunyoga keltirdi. Hozir ularning ahvoli yaxshi. Farzandimning sog'ligidan xavotirlandim, lekin og'riq bilan, dard bilan yo'lda kelgandim, yaxshi kutib olishdi, yaxshi xizmat ko'rsatishdi va eson-omon farzandim dunyoga keldi. Xudoga shukr, tug'ruq jarayonidan keyingi qarovlardan ham mamnunman. Bu yerdagi qanaqa? Xudoga shukr, yaxshi. Patologik belgilar bo'lmaganligi uchun bugun ertalab yana qaytadan olishdi. Tahlillar yaxshi natija, ijobiy natijasini ko'rsatib, javob berishadi. Umid qilamiz. Albatta, yaqinimizdan biror biri virusga chalinganini eshitsak, ishqilib sog'ayib ketsin-da degan so'zlar beixtiyor tilimizdan va dilimizdan o'tadi. Homilador ayollarga infeksiya yuqsa-chi, ularning ikki joni salomat bo'lishi uchun shifokor, doya, hamshiralar bilan tengma-teng yaqinlari ham harakatda bo'ladilar. Shu o'rinda ma'lumot berib o'tamiz, ayni paytda COVID bilan xastalangan homilador ayollarni Zangiota yuqumli kasalliklar shifoxonasidan tashqari 3-chi, 7-chi tug'ruq komplekslari hamda Respublika perinatal markazi qabul qilmoqda va ularga tibbiy yordam ko'rsatmoqda.